Dada, Ho bola. Nimani istayapsiz? 3-4 kundan keyin hayit ekan o'g'lim. Menga picha pul beray, ustuvosh qilib olsin. Dada, har bayramga ammamga pul beraverasizmi? Nima deganing bu? Qulog'ing tagiga shapaloqqa qo'yib cho'zib qo'yaymi? Bitta bitta singlim. Safarda yurib xabar ololmayapman. Aslida har juma kuni xabar olishim kerak singlimdan. Dadam o'tib ketdi. Onam menga qaytib singil tug'ib berolmaydi o'g'lim. Mana shu pulni berib hayotga ustuvosh qilib ol desam, ozgina bo'lsa ham ko'ngli ko'tariladi. Singil uchun bug'doyni kechib o'tishga ruxsat berilgan. Bu pul ekan. Singlim uchun kerak bo'lsa jonimni beraman. Kichkinaligimizda og'rib istimalab qolsam, boshimda o'tirardi, ketmas edi.